Har bir buyuk manzil o'z xarakteriga ega. Bugun Newport dunyosining yangi sahifasi ochiladi. 5 yo'nalish, 5 betakror xarakter, 5 xil hayot tarzi. Familiya, shaxsiy makon, xotirjamlik va yaqinlaringiz bilan o'tadigan bebaho lahzalar uchun yaratilgan maskan. Galereya, zamonaviy shahar energiyasi, uchrashuvlar, sayrlar va doimo harakatdagi hayot markazi. Harmoniya, qulaylik, hordiq va kundalik hayot bir uyg'unlikda mujassam bo'ladigan makon. Signature, biznesning yangi manzili, maqom, strategik qarorlar va yangi imkoniyatlar muhiti. Newport Towers, balandlik, panoramali manzaralar va premium hayot darajasining timsoli. Har bir yo'nalish o'z nomi, o'z xarakteri va o'ziga xos hayot tarziga ega. Newport, bir makon, 5 betakror hayot falsafasi.